birinchi iyundan boshlab tibbiyot xodimlarining maoshi o'n o'n besh foizga oshiriladi bu o'n yettinchi may kuni imzolangan tibbiyot muassasalari xodimlarini moddiy qo'llab quvvatlash hamda rag'batlantirishga oid prezident farmonida nazarda tutilgan hujjatga ko'ra shu yilning birinchi iyunidan boshlab davlat tibbiyot muassasalari xodimlarining maoshlari oliy va birinchi malaka toifalariga ega tibbiyot va farmatsevtika xodimlari uchun o'n besh foizga ikkinchi malaka toifasiga ega va toifaga ega bo'lmagan shuningdek boshqa tibbiyot va farmasevtika xodimlari uchun o'n foizga tibbiyot muassasalarining boshqa xodimlari uchun o'n besh foizga oshiriladi bunda tibbiyot muassasasi xodimlarining tarif stavkalarini hisoblash amaldagi mehnatga haq to'lash razryadlari bo'yicha tarif koeffitsiyentlarini tegishincha biru yuzdan o'n besh va biru o'ndan bir barobarga ko'paytirish orqali amalga oshiriladi bundan tashqari soha xodimlariga quyidagicha ustamalar to'lanadigan bo'ldi davlat tibbiyot muassasasining yuqori malakali alohida natijaga erishgan halol va vijdonan ishlayotgan tibbiyot hamda farmasevtika xodimlariga oylik lavozim maoshining yuz foizigacha hamda boshqa xodimlarga yetmish besh foizgacha oylik ustamalar yangi ish boshlagan salohiyatli yosh shifokorlarga bir million so'mgacha maxsus oylik ustamalar oilaviy shifokor punktlari oilaviy poliklinikalar va ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda kunduzgi statsionar ish vaqtini soat yigirmayu nol nolgacha uzaytirish hisobiga ikkinchi smenada ishlovchi shifokor hamda hamshiralarga lavozim maoshining o'ttiz foizigacha oylik qo'shimcha ustamalar to'lanadi endilikda barcha tibbiyot xodimlari dastlabki va davriy tibbiy ko'rikdan bepul o'tkaziladi ular yilda bir marta teatr va konsert tomoshalariga bepul olib boriladi shuningdek sog'liq saqlash vazirligining ro'yxatiga muvofiq yuqori texnologik murakkab jarrohlik amaliyotlarini bajargan shifokor xirurglar lavozim maoshining yigirma besh foizi miqdorida qo'shimcha ustama joriy etiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrdan boshlab esa davolash profilaktika muassasalarining xodimlariga fan doktori ilmiy darajasi uchun lavozim maoshining oltmish foizigacha fan nomzodi yoki falsafa doktori ilmiy darajasi uchun o'ttiz foizgacha miqdorda har oylik qo'shimcha haq to'lanadi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyuldan toshkent shahri viloyatlari hamda xorijiy davlatlardan qoraqalpog'iston respublikasining taxtako'pir chimboy qorao'zak bo'zatov shumanay hamda qo'ng'irot tumanlariga borib ishlovchi shifokorlarning oylik lavozim maoshiga dastlabki uch yil davomida yuz foiz qo'shimcha har oylik ustama to'lovlari to'lanadi mo'ynoq tumanida esa bu ustama ikki yuz foizni tashkil etadi buning uchun shifokor boshqa hududda kamida ikki yil ishlagan hamda kamida ikkinchi darajali malaka toifasiga ega بولیش تلابی تلادم.